Bo'lar ekan. Men bunisiga chidolmayman. Men o'zim tanishtirib, hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan men Kirov PUBG bo'lib, faqat men 48 unaqa kolleksioner 100 desam, ma'lum. Qaranglar, sizlar bildilaringmi? Hozir ko'ramiz, yozamiz. Mana bu, mana kolleksiya chempioni ekan bu kishi. Bu kishi, lekin ular ishonmasdim. Bu kishi, kiramiz hali, kiramiz, kolleksionerga kiramiz. 100 kolleksioner, nahotki qanday 100 kolleksioner? Bu kishi kim o'zi? Bu kim? Afd Qatar, Qatar, Afd Qatar. Lekin to'g'ri ko'rardilarmi, lekin bular shunaqa bo'lishi mumkin emas deb o'ylovdim. Lekin anaqa borlar, buni do'stlari bormikan? Men eng qizig'i, ben anaqa aloqalar bilan qalar. Ya Xudoyim, shunaqa borlar ham. Bitta narsani aytib o'tay sizlarga. Qaranglar, mana qaranglar, ham ufini ham 100, ham kolleksiyasi ham 100. Bu qanday, do'stlar? Layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Biz ham 1Kga oz qoldi. Go.